O'zgacha kayfiyat, go'zal va samimiy tilaklar, yorqin xotira, bir umrlik esdalik qalb so'zlari kamina boshlovchingiz Mashhura bilan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Muhammad Qodir sizmisiz? Ha. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Bezovta qilmadimmi? Yo'q, bemalol. O'zimni tanishtirib o'tsam, ukajonim, men ayni daqiqalarda kutilmagan qo'ng'iroq loyihasidan yaqinimga tabrik dasturidan siz uchun jonli qo'ng'iroqni amalga oshirmoqdamiz. Shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin. Rahmat. Boringizga shukr. Muhammad Qodir, bizning loyihamizga siz uchun chiroyli tabrik va dilnomalar yetib kelgan. Ijozat bersangiz, birozgina vaqtingizni va chiroyligina suhbatingizni olsak maylimi? Xo'p, mayli. Rahmat. Umringizga to'lib toshsin baxt, omad. Allohdan tilaymiz cheksiz saodat. Yaqinlar baxtiga bo'ling salomat. Tug'ilgan kuningiz bo'lsin muborak. Allohimizga suyukli banda, Rasulimizga chin ummat bo'lgan sinalaringiz, 18 yosh bahoringiz muborak bo'lsin ukajon. Rahmat. Sizga shukr. Bilamiz sizni qadrlovchi mehribonlaringiz, yaqinlaringiz juda ham ko'p, ammo biz orqali sizga yetkazmoqchi bo'lgan tabriklarini bir insoningiz bor. Aynan o'sha inson kimligiga taxminingiz bormi? Onamdan boshqasi hech kimni tabriklamaydi, opa. Albatta, taxminingiz juda ham to'g'ri. Volidangiz, onajoningiz Safiyaxon opa bizga murojaat qilgan ekan va albatta shu qatordan dadangiz Madamin aka, ukangiz Mavlonjon, buvajoningiz, xolajoningiz Sohibaxon va yana yaqinlaringiz nomidan onajoningiz sizni chin qalbi bilan tabriklab qolar ekan Muhammad Qodir. Rahmat. Boringizga shukr. Ijozat bersangiz albatta shu onajoningizni chiroyli tabriklarini siz uchun o'qib eshittirsak maylimi? Mayli, opa. Xo'p, bo'ladi. Aziz o'g'lim, jigarbandim, bugun sening hayotingda yangi sahifa ochilayotgan ulug' kun 18 yoshing muborak bo'lsin. Kechagina qo'limdan ushlab yurgan bolajonim bugun aqlli, oriyatli, umidli yigit bo'lib voyaga yetding. Bu yosh orzu, umidlar, katta qarorlar va mustaqil qadamlar yoshi. Hayot yo'ling doimo yorug' bo'lsin, qalbing pok, niyating halol bo'lsin. Qanday vaziyat bo'lmasin, insonligingni, ota-onang duosini unutmagin. Biz sen bilan faxrlanamiz o'g'lim. Har doim sening orqangda turib duo qilamiz, qo'llab-quvvatlaymiz. Hayot seni sinovlarga solsa ham sabr, iymon va ishonch bilan barchasidan o'tib ketishingga ishonamiz. 18 yoshing muborak bo'lsin azizim. Sog'lik, baxt, omad va ulug' yutuqlar doimo hamrohing bo'lsin. Seni juda ham yaxshi ko'raman. Qanday nimalar bo'lmasin, har doim seni qo'llab-quvvatlaydigan, yoningda turadigan hamisha onang borligini unutmagin bolajonim. Bor bo'lgin o'g'lim, kulgularing xandon bo'lsin, orzularing osmon bo'lsin, aziz boshing omon bo'lsin. Burgut bo'lgin, sor bo'lgin o'g'lim, baxtimizga sen bor bo'lgin o'g'lim. Elga nafing tegsin bolam, sendan huzur olsin olam. Yaratgandan so'rar nolam, haq yo'liga yor bo'l o'g'lim. Baxtimizga sen bor bo'l o'g'lim deb qo'yar ekan onajoningiz. Rahmat, opa. Boringizga shukr. Muhammad Qodir, Alloh umringizni uzoq qilsin. Nima niyatlaringiz bo'lsa, Allohim ijobatini bersin. Ota-onangizga ham ota-onali nasib etgan kun muborak bo'lsin. Alloh umrlarini uzoq qilsin. Yozlarga kirib, yuzlarda oshib yursin ilohim. Rahmat sizga ham, opa. Rahmat. Chiroyli taronalarimiz ham onajoningizning iltimoslariga binoan siz uchun yangrab o'tadi. Qabul qilib olasiz. Osmonimda quyosh kulgan kun, dunyoga kelding, bo'ldim butun, duolarim bo'lgan ijobat. O'g'lim bugun sen tug'ilgan kun, otam onam degan so'zing bir baxt. Sen mevamiz, biz bir daraxt.
Abduqodir, yana bir bora shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat opa. Biz bilan o'tkazgan vaqtingizga rozi bo'lasiz. Allohga omonatsiz, sog' bo'ling. Rahmat.